Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun Xudo xolosa Buxoro viloyatiga xunji mototsiklimiz dastavka qilib yetkazib berdik. 1,5 tonnalik mototsiklimiz xunji, radiatorli, mana vilkalari 60lik vilka. 200 kubalik motor, panejinda povishinalari bor. Magnitofon, hamma narsasi bor. Kuzovlari 1,40 ga 2 metrlik kuzov, 1,5 tonna yukoladi. Osha kredit hisobiga oldi, kreditga olish uchun osha yashab turgan mahallada hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar, yagona darchadan ključ parol olib Telegramdan tashlab bersalaringiz, onlayn shartnoma qilib yetkazib beramiz. Mana osti ko'rinish holatlari, ressor, xurjina, zapas bo'lmalarigacha bor mana. Shu O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz, bemalol aloqaga chiqasizlar do'stlar, dastavka qilib yetkazib beramiz. Manzilimiz Jizzax viloyati Qallarol tumanida joylashgan. Mototsiklni bir yurg'izdirib qabul qilib olingsizlar aka. Yurg'izdirib. Bir haydab ko'ring aka, o'zingiz. O'zingiz bir haydab nima qiling, ko'rsatib bering. Haydashni biladimi? Xudo xolosa egasiga topshirdik.